Good time of the day, my dear pupils of the 11th grade, and welcome back to the English lesson. I hope that you are ready to start the lesson. If so, let's get started. Unit 6, Service, Lesson 2B, Good or Poor Service. Today we're going to finish this unit and learning about service. So, in our today's lesson, we're going to focus on the grammar rule about adverbs. I'm sure that all of you know what is adverb and how it is formed, and you have already your own knowledge about this grammar rule. But today we're going to revise the knowledge you have and to practice your skills with the help of some activities. First of all, let's revise what is adverb. Here you can see that an adverb is a part of speech. And adverbs describe a verb, another adverb, or an adjective. And adverbs answer the questions how often, when, where, how, and how much. Here you can see the examples of different types of adverbs. So, now let's revise how the adverbs are formed. I'm sure that all of you remember that adverbs are formed by adding the suffix ly to the adjectives. For example, here we have the adjective beautiful, and its adverb form will be beautifully. Or slow, slowly, bad, badly. And what has changed here? Of course, the adjective plus ly suffix to form adverb. Then here we have some other examples. Happy, happily. Noisy, noisily. Easy, easily. And have you noticed what kind of change has happened here in these examples? Yes, you are right. There, before adding the suffix ly, the letter y was changed by I, and then the suffix ly was added. Let's have a look at one example. Noisy, noisily. And you can see there that instead of y, we have I and then suffix ly. Now, let's talk about the types of adverbs. So, we have some types of adverbs, and now we are going to talk about them. First type is adverb of time. So, this type of adverb is used to express when something happens. Looking at the name of this type, you can already understand that it is going to give us information about time, when the situation happened. And this type of adverbs can be used at the beginning or at the end of a sentence. Here we have an example. We visited your restaurant a few months ago. And the adverb here is underlined. And we can ask, when did you visit our restaurant? And we can answer, a few months ago. So, this word gives us information about the time when they visited the restaurant. And this is an adverb of time. Next type of the adverbs is adverb of place. And this type of adverbs tell us where something happens. And it can be used after the verb, direct object, or at the end of a sentence. Example, he walked outside the house. Where? Outside. Here we have the adverb of place. Adverb of manner. So, these type of adverbs give us information about the way or how something is done or happens. And this type of adverb can be used after the verb or before past participle. For example, a ballet dancer performed the dance beautifully. Here we have the adverb beautifully, and it gives us information how the dancer performed his performance. And he did it beautifully. It gives us about information about the manner, how he did it. Next one, adverb of degree.
And this type of adverbs give us information about the level or extent that something happens. And they can be used before adjective or adverb. Example, the dietitian told me that I am quite fat for my age. Here we have the adverb quite, and it gives us information about the degree of his weight problems. So the last type of the adverb we're going to talk about is the adverb of frequency. And I think that all of you are already familiar with this type of adverbs very well, because they are used to express how often something happens, and we use them very often. Here we have the example, he often argues with his siblings. And here we have the adverb of frequency, often. So, we have discussed with you the grammar rules about adverbs, and we have talked about each type of adverbs, and now I'm going to show you one diagram of this grammar rule, and this, I hope that this diagram will help you to learn about the adverbs in easy way. So in this diagram you can see that all the types of adverbs are mentioned, and they're given some short information about this type, and then we have some examples. And I hope that this diagram will help you to memorize the grammar rules about adverbs in an easy way. Now let's consolidate the knowledge you got from grammar rules with the help of the next activity. In the next activity, activity number 1 on page 102 in your textbooks, we are going to use adverbs. So your task will be to complete the given sentences with suitable adverbs which are given in the box. Here we have the adverbs completely, slowly, quickly, soundly, badly, yesterday, early, angrily, late, or beautifully. Please have a look at these given sentences and try to identify which of these adverbs can suit these gaps. So now let's try to do it all together. The first sentence, I woke up this morning, so I read for a while. And what do you think? Which word can be used here? So the person woke up in this manner that he had time for a while. He had time for reading. And you are right. The best option to this sentence will be early, because the person woke up early this morning and he read for a while. Second one, I enjoyed the concert. The choir sang beautifully. Very good. My brother shouted at me angrily. When someone is angry, he can shout at other people. We walked home slowly, because we were tired. The fifth one, the builders finished ahead of schedule. They worked really quickly. Well done. Sixth sentence, Janet went to the cinema with Phil, and it is yesterday. I can play the piano a bit, but I play it badly. Well done. We arrived at the station due to the traffic jam. And what do you think? Which word is suitable here? Yes, you are right. It is late. We arrived at the station late due to the traffic jam. The baby was sleeping soundly. And finally, the last one. I am afraid that I disagree with you completely. Very good. Now we have practiced how to use these different types of adverbs in context. Now we are going to do the same task in the next activity. We are going to identify the types of adverbs in the context. So your task will be to read the letter and to find out the adverbs which are used in this letter, and then to identify which type of adverbs they belong to. So now let's
Start reading. Dear sir or madam, I am writing this letter regarding the poor service I received from one of your shops on the 20th of April 2017. I visit the store at Camptown Alley and want to inform you about the inappropriate behavior of the shop assistant. I visit your store regularly due to your convenient location. On the 20th of April, I did some shopping there. After coming home, I opened the package and discovered that the fish I purchased did not look suitable for consumption and had a rot smell, although the date of the production mentioned on the package was the 20th of April. Not only a rot smell, but it also had a strange color inside. So this is the beginning of the letter, and I have already highlighted and underlined the adverbs which are used in this part of the letter. They are the 20th of April, and the second adverb is regularly. And now let's identify what type of adverbs they belong to. So here we have the table. Adverbs of time, adverbs of frequency, place, manner, and degree. And your task will be to identify to which of them these words belong. And the first word, 20th of April, it tells us information about the time, and of course it is adverb of time. So the second word was regularly, and what do you think? What type does this word belong to? Yes, you are right. It belongs to adverbs of frequency, because it gives us information about how often this action happens. Now, you know how to do this task. I have shown you the first paragraphs of the letter, how to identify the adverbs and how to identify their types and how to complete the table. Now, the rest of the activity will be your self-study task. Please try to do it independently and try to do your best. Now, let's move on. Move to the next activity 4 on page 104. In this activity, again, we have some situations, but these situations now about how to deal with angry customers. And you have to be a customer and then a shop assistant. And the situation for customer is, you are complaining because you discovered a stain on your new sweater you bought a day before. So there is a problem with the sweater you got from the shop. And of course, you will come back to the shop to complain and to solve this problem. But unfortunately, there is a shop assistant, and the situation for the shop assistant is, you can't give a refund because the customer hasn't got a receipt. So he will have another problem. You don't have a receipt. So the shop assistant cannot solve your problem. But the shop assistant has to deal with this angry customer in a polite way. So there are given some key words for complaining and words for apologizing. So your task will be to make up your own dialogue according to this given situation. And you have to use the expressions and keywords which are given here. So I hope that it won't be difficult for you to make your own dialogues, because you have already practiced how to do them, and I'm sure that you will do your best. Now, that was all for today's lesson, and it's high time for us to talk about the self-study tasks. And the first task will be, of course, making a list of vocabulary, and then activity number 2 on page 102. Here you have to complete the table with adverbs in the complaint letter. We have already begun doing it, and you will have to finish it. Then activity number 3 on page 103. You have to complete the table with appropriate words in the box. And the last activity, activity number 4, and here we have already discussed how to make up your own dialogues. I'm sure that it won't be difficult for you to do these tasks, and you will do your best. And please don't
forget to send your answers to your English teachers to get their feedback and your marks. So that's all for today. Thank you for your attention. See you next time and good luck with your studies. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi darsimiz mavzusi taqribiy integrallash. Biz siz bilan darslarimiz davomida aniqmas integral, aniq integralni hisoblashni o'rgandik. Agar integral ostidagi fx funksiyaning boshlang'ich funksiyasini topishimiz kerak bo'lsa, biz Newton-Leibniz formulasidan aniq javobga erishar edik. Agarda ushbu fx funksiyaning boshlang'ich funksiyasini topish imkoni bo'lmasa-chi, u holda biz taqribiy integrallash masalasini qo'yamiz. Bugun siz bilan ana shu savollarimizga javob topamiz. Demak, keling, bir necha taqribiy integrallash turlarini ko'rib o'taylik. Bizga AB kesmada y teng fx uzluksiz funksiya aniqlangan bo'lsa, biz uni ushbu chizmada tasvirlashni boshladik. AB kesmani x0, x1, x2 va hokazo xn-1, xn nuqtalar yordamida n ta o'zaro teng kesmalarga ajratamiz. Demak, uni tasvirini ushbu ko'rinishda qabul qilamiz. So'ng har bir kesma uzunligi delta x teng b-a taqsim n ga teng bo'ladi. E'tibor bering, bunda a teng bo'ladi x 0 ga, b teng bo'ladi xn ga. Demak, bo'linish nuqtalari, ya'ni x0, x1, x2 va hokazo xn-1, xn orqali biz y teng fx funksiya grafigi bilan kesishguncha vertikal to'g'ri chiziqlar, ya'ni ox ga perpendikulyarlar o'tkazamiz va uni ushbu ko'rinishda tasvirlaymiz. Har birini x1, x2, xn-1 deb belgilab olaylik ox o'qida. Natijada egri chiziqli trapetsiya n ta kichik egri chiziqli trapetsiyalarga bo'linadi. Har bir kichik egri chiziqli trapetsiyaning asosi delta x. Balandigi esa y teng fx funksiyaning xk xk plus 1 kesmadagi, masalan, chap uchi xk dagi qiymati fxk ga teng bo'lgan to'g'ri to'rtburchak bilan almashtiramiz. Bunda k ning qiymatlari ushbu son qiymatlarga teng bo'ladi. Hosil bo'lgan bu to'g'ri to'rtburchaklar yuzlarining yig'indisi taqriban egri chiziqli trapetsiyaning yuziga teng bo'ladi. Biz siz bilan egri chiziqli trapetsiyaning yuzini s bilan belgilab olgan edik. Va uni hisoblash uchun formulani ham o'rganib o'tgan edik. Demak, ko'rib turganingizdek, ushbu formula aniq integralni taqribiy hisoblashni to'g'ri to'rtburchaklar formulasi deyiladi. Va uni quyidagi ko'rinishda qabul qilamiz. Demak, a dan b gacha integral fx dx taqriban teng bo'ladi b minus a taqsim n ko'paytiruv qavs ichida fa plus fx1 plus fx2 va hokazo fxn minus 1. To'g'ri to'rtburchakning balandligi sifatida fx funksiyaning xk xk plus 1 kesmaning o'ng uchidagi fxk plus 1 yoki shu kesma o'rtasidagi xk plus 1 taqsim 2 teng xk taqsim 2. Ya'ni ushbu ifodadagi fxk taqsim 2 qiymatni ham olish mumkindir. Avval biz chap uchidagi qiymatni, so'ng o'ng uchidagi hamda o'rta nuqtasidagi qiymatni oldik. Natijada quyidagi holat yuzaga keladi. Ya'ni agar to'g'ri to'rtburchakning balandligi sifatida fxk plus 1 olinsa, u holda mos ravishda ushbu formulani hosil qilamiz. Ya'ni
A'dan B'ye geçe integral fx dx takriben teng boladı. B minus A taksım n. Qavs içide fx 1 virus fx 2 ve hakeza fb korunuşu da yazıp olamız. Eğer doğru dur burçakının balanlığı sıfatı da fxk taksım 2 alınsa, o halde kuydaki formüle hasıl kılamız. Demek A'dan B geçe fx dx takriben teng boladı. B minus A taksım n. Kopaytırıq qavs içide ushbu funksiyalarning yig'indisi. O'tkazilgan vertikal chiziqlarning y teng fx funksiya grafiki bilan kesishish nuqtalarini ketma-ket tutashtirish natijasida har bir kichik y chiziqli trapetsiyaning asoslari fxk va fxk plus 1 hamda balandligi delta x teng b minus a taqsim n bo'lgan trapetsiya bilan almashtirishimiz mumkin. Bunda ham k ning qiymatlari ushbu son qiymatlarni qabul qiladi. Hosil qilingan bunday trapetsiyalar yuzlarining yig'indisi taqriban y chiziqli trapetsiyaning yuziga teng bo'ladi. Buni ushbu chizmada ham tasvirini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu formula aniq integralni taqribiy hisoblashning trapetsiyalar formulasi deyiladi. Ya'ni A'dan B gacha integral fx dx taqriban teng bo'ladi B minus A taqsim n ko'paytiruv qavs ichida fa plus fb taqsim 2 plus har bir x1, x2 hamda xn minus 1 qiymatlarning funksiyalardagi qiymatlari yig'indisi. Aziz o'quvchilar, keling, taqribiy hisoblashlarga doir to'g'ri to'rtburchaklar formulasi hamda trapetsiyalar formulasini o'rganib oldik. Endi esa ushbu formulalar yordamida berilgan integralni taqribiy hisoblashga harakat qilaylik. Demak, integralni a bilan belgilab olsak, 0 dan 1 gacha y darajasida minus x kvadrat dx dan integral olishni boshlaymiz. Buning uchun integralning chegaradagi qiymatlari, ya'ni 0 u 1 kesmani 5 ta bo'lakka ajratamiz. Demak, delta x teng bo'ladi b minus a taqsim n. Uni son qiymatlarini yozib olsak, 1 minus 0 taqsim 5, u ham bo'lsa 0.2 ga teng. Demak, x 0 qiymatimiz 0 ga, x 1 qiymatimiz 0.2 ga, x2 qiymatimiz 0.4 ga, x3 qiymatimiz 0.6 ga, x4 qiymatimiz 0.8 ga va x5 qiymatimiz 1 ga teng bo'ldi. Ana endi yuqorida x ning har bir qiymatini berilgan funksiyadagi y darajasida minus x kvadratdagi x ning o'rniga qo'yib, son qiymatni hisoblab olaylik. Demak, 0 qiymatni x ni o'rniga qo'yadigan bo'lsak, y darajasida 0 hosil bo'ldi. Har qanday sonning 0-inchi darajasi 1 ga teng. Demak, qiymatimiz 1 ga teng bo'ldi. Endi 0.2 ni x ning o'rniga qo'yib olsak, 0.2 ni kvadrat darajasini hisoblasak, so'ng y darajasida ifodani hisoblasak, qiymatimiz quyidagi ko'rinishda yoziladi. Xuddi shu holatda biz x ning 0.4 ga, 0.6 ga, 0.8 va 1 ga teng bo'lgandagi holatda berilgan funksiyaning qiymatlarini aniqlab olamiz va jadval asosida yozib oldik. Ushbu taqribiy integrallash formulasiga ko'ra biz natijani olamiz. Demak, A integralimiz taqriban teng bo'ladi 1 taqsim 5 ko'paytiruv qavs ichida yuqorida hisoblab olgan funksiyaning har bir qiymatlarini qo'shib chiqamiz. Natijada 1 taqsim 5 ni ko'paytiramiz ushbu son qiymatga va natijada quyidagi javobga ega bo'lamiz. So'ng ushbu formulaga qo'yib hisoblaydigan bo'lsak,
Demek ko'rib turganingizdek, A integralimizning taqribiy qiymati teng bo'ladi ushbu son qiymatlarning yig'indisini 1/5 ga ko'paytmasiga. Natijada biz 1/5 ni ushbu son qiymatga ko'paytirib olsak, taqriban quyidagi javobni olamiz. Demak, bu avvalgi javobimizga nisbatan aniqroq javobni beradi. Aziz o'quvchilar, bugungi darsimizda siz bilan taqribiy integrallash formulalarini ko'rib o'tdik va unga doir misolning ham yechimini o'rgandik. Sizga mustaqil topshiriq sifatida 0,1 kesmani 10 ta teng qismga ajratib, ushbu integralni taqribiy hisoblash topshiriladi. Darslarimizni kuzatishda davom eting, sog' omon bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Sizlar bilan yana kimyo darsida ko'rishib turibmiz. Aziz o'quvchilar, sizlar bilan bugun o'tilgan mavzular yuzasidan test, masala va mashqlar bajaramiz. Birinchi testga e'tiboringizni qarating va daftaringizga yozib boring. 60 gram 70.5% nitrit kislotaning disproporsiyalanish reaksiyasi natijasida hosil bo'lgan eritmadagi moddaning normal konsentratsiyasini aniqlang. Hosil bo'lgan eritmaning zichligi 1.2 gram taqsim mililitrga teng. Bu masalani yechish uchun dastlab nitrit kislotaning disproporsiyalanish reaksiya tenglamasini yozib olamiz. Reaksiya tenglamasini yozib olganimizdan keyin 60 gram eritma tarkibida necha gram nitrit kislota borligini aniqlab olamiz. Buning uchun esa bizga berilgan 60 gram eritmani 100% deb belgilab, uning tarkibidagi 70.5% ni topadigan bo'lsak, eritma tarkibida 42.3 gram nitrit kislota mavjud ekan. Nitrit kislotaning modda miqdorini topib oladigan bo'lsak, 0.9 molga teng ekan. Shu reaksiya tenglamasi asosida 3 mol nitrit kislota disproporsiyalanish reaksiyasiga kirishi natijasida 2 mol azot 2 oksidi ajralib chiqadi. Ya'ni buning massasi 60 gramni tashkil qiladi. 0.9 mol nitrit kislota disproporsiyalanishi natijasida necha gram azot 2 oksidi ajralib chiqar ekan deb topadigan bo'lsak, demak 18 gram azot 2 oksidi ajralib chiqar ekan. Eritmaning umumiy massasi dastlab 60 gram edi. Keyin esa reaksiya amalga oshgandan keyin bu reaksiyada 18 gram azot 2 oksidi chiqib ketishi natijasida eritmaning massasi 42 gramga teng bo'lib qoldi. Eritmaning massasi hamda zichligidan foydalanib, uning hajmini topadigan bo'lsak, 35 ml tashkil qiladi. Keyin esa normal konsentratsiyani topish formulasidan foydalanib, bizda demak 0.13 mol nitrat kislota bor eritmada hamda uning massasi 63 gramga ko'paytirib va 1000 ga ko'paytirib, ekvivalent massasiga, ya'ni 63 ga hamda eritmaning hajmiga 35 ga bo'ladigan bo'lsak, eritmaning normal konsentratsiyasi 8.6 ga teng ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu testning javobi 8.6, ya'ni B javob ekan. Keyingi testga diqqatingizni qarating. 200 gram 13.25% natriy karbonat va 150 gram 14.6% xlorid kislota eritmalari o'zaro aralashtirilishidan hosil bo'lgan eritmaning zichligi 1.13 gram taqsim mililitrga teng bo'lsa, eritmaning molar konsentratsiyasini aniqlang. Bu demak, bizga birinchi eritmaning massasi 200 gram, ikkinchi eritmaning massasi 150 gram hamda uning zichligi hosil bo'lgan yangi eritmaning zichligi esa 1.13 gram taqsim mililitrga teng ekanligi va keyingi hosil bo'lgan eritmaning molar konsentratsiyasini aniqlashimiz kerak. Buning uchun dastlab reaksiya tenglamasini yozib olamiz. Natriy karbonatning xlorid kislota bilan reaksiya tenglamasini yozamiz. Bizda dastlab 200 gram natriy karbonat eritmasi bor edi. Uning tarkibida natriy karbonat 13.25% ni tashkil qiladi. Ya'ni bu eritma tarkibida matematik hisoblarni amalga oshirganimizdan keyin 26.5 gram natriy karbonat mavjudligini ko'rishimiz mumkin. Uning modda miqdorini aniqlab oladigan bo'lsak, demak 0.125 mol natriy karbonat mavjud ekan eritmada. Keyingi eritmada esa
150 gram eritmani tarkibida 14.6% xlorid kislota tashkil qiladi. Demak, buning tarkibida xlorid kislota 21.9 gramni tashkil qilar ekan. 21.9 gram xlorid kislotaning modda miqdorini topadigan bo'lsak, uning modda miqdori 0.6 molni tashkil qildi. Bizda natriy karbonatining miqdori 0.125 mol, natriy xlorid kislotaning miqdori esa 0.16 molga teng. Demak, biz natriy karbonat bo'yicha hisoblashni amalga oshiradigan bo'lsak, natriy karbonatining 1 moliga 2 mol xlorid kislota to'g'ri keladigan bo'lsa, 0.125 moliga 0.5 mol xlorid kislota to'g'ri kelishini ko'rishimiz mumkin. Dastlab bizda xlorid kislotaning miqdori 0.6 mol edi. Demak, 0.15 mol reaksiyaga kirishib ketdi va 0.11 mol xlorid kislota ortib qoldi. Va bu reaksiya natijasida esa hosil bo'lgan natriy xloridning miqdorini topishimiz kerak. Reaksiya tenglamasi bo'yicha qaraydigan bo'lsak, 1 mol natriy karbonatdan 2 mol natriy xlorid hosil bo'lsa, demak 0.125 mol natriy karbonatdan esa 0.15 mol natriy xlorid hosil bo'ladi. Keyingi hosil bo'lgan eritmani tarkibida 0.15 mol natriy xlorid hamda 0.11 mol xlorid kislota eritmasi bor. Xo'p, endi esa masalani jami umumiy eritmani massasini topadigan bo'lsak, 200 gram natriy karbonat eritmasiga 150 gram xlorid kislota eritmasini qo'shadigan bo'lsak, umumiy 350 gramni tashkil qildi. Bizga eritmaning zichligi berilgan bo'lib, uning eritmani massasiga zichligini bo'ladigan bo'lsak, eritmaning hajmi 300 ml yoki 0.13 litrga teng ekanligini ko'rishimiz mumkin. Keyin esa aziz o'quvchilar, molar konsentratsiyasini aniqlashimiz uchun, demak, bizda modda miqdorini bilishimiz kerak. Keyingi eritmada hosil bo'lgan moddalarning modda miqdorini bilamiz, ya'ni 0.1 mol xlorid kislota bor. Uni eritmani hajmiga bo'ladigan bo'lsak, 0.11 taqsim 0.13 ga teng bo'ladi, ya'ni 0.13 mol taqsim litrga teng bo'ladi. Yana matematik hisoblashni amalga oshirib, ikkalasini 10 ga bir xil songa ko'paytiradigan bo'lsak, 1 taqsim 3 mol taqsim litrga teng bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Keyingi eritmada esa xuddi shunday 0.15 mol natriy xlorid eritmasi hamda eritmaning umumiy hajmiga nisbati 0.13 mol taqsim litr. Demak, buni ham 10 ga ikkala sonni ko'paytiradigan bo'lsak, 5 taqsim 3 mol litrga teng ekanligini ko'rishimiz mumkin. Bu testning javobi esa shunda B javobga to'g'ri keladi. 1 taqsim 3 hamda 5 taqsim 3 mol taqsim litrga teng ekan. Keyingi testga e'tiboringizni qarating. Sulfat kislotaning 150 ml 2 malyarli va 350 ml 4 malyarli eritmalari aralashtirildi. Hosil bo'lgan eritmaning molar konsentratsiyasini aniqlang. Demak, bizga bu yerda birinchi sulfat kislotaning birinchi eritmasining molar konsentratsiyasi 2 molarga teng ekanligi, uning hajmi esa 150 ml yoki 0.15 litrni tashkil qilishi, ikkinchi eritmada esa 350 ml yoki 0.135 litr hajmda 4 molarli sulfat kislota eritmasi borligi berilgan va ikkala eritmani aralashtirilganimizdan keyin hosil bo'lgan yangi eritmaning molar konsentratsiyasini topishimiz kerak. Buning uchun molar konsentratsiyasini topishimiz uchun dastlab biz har ikkala eritmada erigan modda miqdorini aniqlab olishimiz kerak. Birinchi eritmani tarkibida, demak, eritmani modda miqdorini aniqlashimiz uchun eritmaning hajmini uning molar konsentratsiyasiga ko'paytiradigan bo'lsak, modda miqdori kelib chiqadi. Shunda birinchi eritmamizning hajmi 0.15 ga, uning molar litrga molar konsentratsiyasi esa 2 ga teng. Buning shu eritma tarkibida modda miqdori esa 0.13 molni tashkil qiladi. Keyingi eritmada esa sulfat kislotaning keyingi eritmasida 0.35 litr eritmada molar konsentratsiyasi 4, modda miqdorini topadigan bo'lsak, demak 1.4 mol modda mavjud ekan. Demak, ikkala eritmada erigan modda miqdorlarini bir-biriga qo'shadigan bo'lsak, 1.7 molni tashkil qiladi. Ikkala eritmaning umumiy hajmi esa
500 ml'ga yoki 0,15 litrga teng. Endi samallar konsentratsiyani topish formulasi orqali erigan modda miqdorini uning hajmiga nisbatini topadigan bo'lsak, erigan moddaning molar konsentratsiyasi kelib chiqadi. Bizda esa bu yerda demak 3,14 mol taqsim litrga teng ekan. To'g'ri javob shunda D javob ekan. Tarkibida 1,96 gram sulfat kislota tutgan 200 ml sulfat kislota eritmasining normal konsentratsiyasini aniqlang. Demak, bizga bu yerda 1,96 gram sulfat kislota massasi, uning eritmaning hajmi 200 ml'ga teng ekanligi berilgan. Biz shu ma'lumotlar asosida eritmaning normal konsentratsiyasini aniqlashimiz kerak. Normal konsentratsiyani topish formulasi orqali, demak, bizda 1,96 gram erigan modda massasi, ya'ni 1,96 gram sulfat kislota erigan, uni 1000 ga ko'paytirib, ekvivalent massasiga, ya'ni 49 ga hamda hajmiga 200 ga bo'ladigan bo'lsak, eritmaning normal konsentratsiyasi 0,12 ga teng ekanligini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda to'g'ri javob shunda B javob ekan, ya'ni 0,12 normalli ekan. Keyingi masalaga diqqatingizni qarating. 100 ml 1 malyarli temir uch xlorid eritmasida xlor ionlarini kumush xlorid holatida to'la cho'ktirish uchun 1 malyarli kumush nitrat eritmasidan qancha hajm zarur? Bizga bu yerda temir uch xloridning hajmi 100 ml'ga teng ekanligi, malyar konsentratsiyasi 1 malyarga teng ekanligi, kumush nitratning ham 1 malyarli ekanligi hamda uning hajmi esa noma'lum, hajmini topishimiz kerak. Temir uch xlorid va kumush nitratning reaksiya tenglamasini yozamiz. Reaksiya tenglamasini yozganimizda qaraydigan bo'lsak, 1 mol temir uch xloridga 3 mol nitrat kislota to'g'ri keladi. Bu yerda, demak, 1 mol temir uch xloridga 3 mol nitrat kislota to'g'ri keladigan bo'lsa, temir 100 ml eritmada 1 malyarli ekan. Demak, uning molar konsent miqdori 0,1 ga teng ekan. 0,1 mol temirga 0,3 mol shunda kumush nitrat to'g'ri kelishdan foydalanib, formulaga qo'yadigan bo'lsak, erigan moddaning molar konsentratsiyasi shunda 1 molga, uning modda miqdori esa 0,3 ga teng, hajmini topadigan bo'lsak, 0,13 litr yoki 300 ml'ga teng ekanligini ko'rishimiz mumkin. Shunda to'g'ri javob C, eritmaning hajmi kumush nitrat eritmasidan 300 ml hajmda sarflanadi. Diqqat qiling va daftaringizga yozib boring. Massasi 42,16 gram bo'lgan natriy sulfatni massasi 300 gram bo'lgan suvda eritilishidan hosil bo'lgan eritmaning zichligi 1,112 gram taqsim ml'ga teng bo'lsa, shu eritmaning molar konsentratsiyasini aniqlang. Demak, bizga bu yerda natriy sulfatning massasi 42,16 gramga teng ekanligi, suvning massasi 300 gramga teng ekanligi, bularni aralashtirishdan hosil bo'lgan eritmaning zichligi esa 1,12 gram taqsim ml'ga teng ekanligi, shunda ikkala suv hamda natriy sulfatni aralashtiriladigan bo'lsak, jami eritmaning massasi 342,16 gramga teng ekanligini ko'rishimiz mumkin. Endi esa eritmani massasini topib olganimizdan keyin uning zichligidan foydalanib hajmini topib olishimiz mumkin. Eritmaning hajmi shunda 306 ml yoki 0,1000 dan 306 litrga teng ekanligini ko'rishimiz mumkin. Molar konsentratsiyani topish formulasi orqali, demak, erigan modda massasini erigan moddaning molar massasi hamda hajmiga bo'ladigan bo'lsak, eritmaning molar konsentratsiyasi kelib chiqadi. Demak, bu yerda bizda 42,16 gram erigan modda massasi uning natriy sulfatning, demak, molekulyar massasi 1:42 ga teng hamda eritmaning hajmi 0,1000 dan 306 litrga teng. Eritmada erigan moddaning massasini uning molar massasiga hamda hajmiga bo'lib topadigan bo'lsak, demak, 0,98 molarga teng ekanligi eritmaning molar konsentratsiyasini ko'rishimiz mumkin. Shunda to'g'ri javob A javob ekan. Eritmaning molar konsentratsiyasi 0,98 ga teng ekan. Aziz o'quvchilar, bugungi mavzu sizlarga o'tilgan masala, mashqlar tushunarli bo'lgan bo'lsa,
quyidagi mashqlarni masallarni daftaringizga yozib oling. Oyuvchi kalining massa ulushi 0.12 bo'lgan eritmasi zichligi 1.125 gram taqsim millilitrga teng, uning 140 gram miqdori bilan 120 millilitr, 1.5 mol taqsim litr konsentratsiyali eritmasi aralashtirilganda hosil bo'lgan yangi eritmadagi moddaning maliar konsentratsiyasini aniqlang. İkinci topshiriqni yozib oling daftaringizga, demak ikkalasini ham 25 ml 2.5 malyarli xlorid kislota eritmasini tayyorlash uchun 6 malyarli eritmasidan qancha millilitr olish kerak? Mustaqil bajarish uchun berilgan topshiriqlarni bajaring. Shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan informatika va axborot texnologiyalari darsini boshlaymiz. Demak, bugungi mavzuyimiz takrorlash. Demak, biz o'tgan bir ikkita darslarimizdan takrorlash maqsadida amaliy mashg'ulot olib boramiz. O'tgan darsda biz sizlar bilan daraxtni o'sish jarayonini mashq qildik va qushlarni uchirdik va bundan tashqari daraxt bilan gul bir vaqtning o'zida bitta vaqtda, demak, o'sishini ko'rib chiqqan edik. Endi alohida detallarga ahamiyat bergan holda darsimizni davom ettiramiz. Demak, dasturni ishga tushirib oldik. Biz ishlaydigan qatlamni ko'rishingiz mumkin. Demak, biz Photoshop dasturi kabi bu yerda ham qatlamlar bilan ishlaymiz. Endi biz bu yerda gulni o'sish jarayonini ko'rsatib berishimiz kerak bo'ladi. Bu uchun birinchi novda qismini chizib olishimiz kerak bo'ladi. Rangini tanlaymiz va mo'y qalam yordamida chizib olamiz va barglarini esa qalam uskunasi bilan chizib olishimiz kerak bo'ladi. Past qismiga ahamiyat beramiz. Ikkinchisini tanlaymiz. Bizga avval ko'rinishdagi qiyofaga keltirib berishi lozim bo'ladi. Demak, barkni chizib oldik. Ko'rishingiz mumkin. Chizish jarayonida har xil ko'rinishda uchburchak yoki qirrali bo'lib qolsa, demak, biz avvalni tanlaganimiz uchun bizga chiroyli ko'rinishdagi barkni paydo qilib beradi. Demak, bunga biz rang qo'yib olamiz. Rang qo'yib oldik va yana qalam tanlaymiz. Demak, bu yerda chizganimizda bizda kontura, ya'ni chet qismini, demak, o'chirib tashlashimiz kerak bo'ladi. Bu uchun biz birinchi uskuna orqali keraksiz konturni tanlaymiz va u belgilagandan so'ng delete, ya'ni o'chirish tugmasini bosib olib tashlaymiz. Ortiqcha qismlarni yaqinlashtirib Ctrl plus tugmasi orqali yoki lupa orqali biz yaqinlashtirishni sizlar bilan tanishib chiqqan edik. Demak, yaqinlashtirib olib tozalab oldik. Endi ikkinchi bargini chizib olamiz. Yana qalamni tanlaymiz va ichiga rang quyib olamiz. Demak, bargimiz juda ham chiroyli ko'rinishga keldi. Endi yashil rangni tanlashimiz kerak. Agar biz bir xil rangni tanlashga qiynalsak, pipetkadan foydalanar edik. Bu yodingizda bo'lsa kerak. Demak, pipetka orqali tanlab kerakli rangni quyib oldik. Va endi mana ko'rishingiz mumkin, chet qismi, ya'ni konturini biz, demak, birinchi uskunamiz orqali belgilab o'chirish, ya'ni delete tugmalarini bosib olib tashlaymiz. Demak, endi esa umumiy ko'rinishni ko'rib chiqamiz va bu yerda o'sish jarayonini, demak, sizlar bilan yaratib olishimiz kerak. Twin yozug'ini oldida non degan, demak, matn bor. Shuni ustida, demak, belgi bor. Belgini ustiga bosganimizda, demak, u yerda 3ta variant bo'ladi. 3-chi variantni, ya'ni shape'ni tanlab olamiz. Bu yerda esa, demak, kichkina holatdan katta holatga, o'sish holatiga o'tkazishda, demak, bizga yordam beradi. Ikkinchi qatlamimiz bilan ham xuddi shu ishni amalga oshiramiz. Demak, o'tkazib, o'stirib oldik. Endi yana o'zingiz xohlagan joyda, demak, 10ta, 15ta kadr tashlab ishlashimiz ham mumkin bo'ladi. Demak, men 10taga surdim va yangi frame yaratib oldim. Demak, u frame'da biz birinchi va ikkinchi qilgan ishimizni, amalimizni biz bloklab qo'yamiz, chunki u surilib va yana o'zgarib ketmasligi uchun qulfni bosib qo'ydim. Endi esa ortiqcha yana bitta qo'shimcha qatlam yaratib oldim. U qatlamda esa gulning ustki qismini yasab olamiz. Demak, ko'rishingiz mumkin, qulfni yonida to'rtburchak
uskunasiga bosganimda menda faqat chetki, demak, sloylari, qatlamlari qoldi. Demak, bu yerda avval uskunasi yordamida gulning boshlang'ich bo'limini chizib olamiz, ya'ni o'sish jarayonida kichkina holatdan boshlab turib katta holatga o'tadi. Shuning uchun biz birinchi kichkina holatni ko'rsatib berishimiz kerak bo'ladi. Demak, ikkinchi uskuna orqali biz buni belgilab oldik. Transformatsiya bu sizlarga tanish edi va kerakli joyga o'rnatib olamiz. Demak, o'rnatib oldik. Endi bunda ham boshqa ishlarda qilganimiz kabi kontur, ya'ni chet qismini olib tashlaymiz. Biroz kichikroq qilamiz, chunki animatsiya ketgan jarayonida, bo'layotgan jarayonida bizda xunuk ko'rinib qolishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun kichkina holatdan katta holatga o'tkazganimizda, demak, chiroyli ko'rinishda переход paydo bo'ladi, ya'ni o'tish paydo bo'ladi. Demak, kontur qismlarining chetlarini olib tashlaymiz. Ko'rinmasa, sizlarga ham, demak, yaqinlashtirib, uni kattalashtirib, uni olib tashlashingiz mumkin bo'ladi. Frame yaratib oldik, ya'ni insert frame. Endi birinchi nuqtadan biz novdani o'sish qismini olib tashladik. Bu ikkinchi qatlamga tegishli bo'lyapti shu yerda. Endi esa biz, demak, novda o'sib chiqdi. Demak, undan keyingi qatlamga biz nuqta qo'yib berdik. Ko'rishingiz mumkin. Nuqtalari birga. Bosh qismidagi joyda bo'shliq paydo bo'ldi. U qism, demak, bu yerga aloqasi yo'q. Shunchaki biz davom ettirishni ko'rsatib berishimiz kerak edi. Va yana qalam uskunasi orqali biz keyingi ishimizni amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Demak, chizishimiz mumkin. O'zingiz xohlagan gulni ham xuddi shunday ko'rinishda, demak, chizib olishingiz mumkin bo'ladi. Nafaqat gulni, biron bir detal, buyumlarni ham, demak, harakatini, o'sishini, kattalashishini ko'rsatib berishingiz mumkin ekan. Demak, rang quyib olamiz. Rangni biroz boshqacharoq qilamiz, chunki butondan, ya'ni novdadan ochiladigan qismida rangda o'zgarish bo'ladi. Shu sababli boshqa ranglarni ham sizlar bilan hozir ko'rib chiqamiz. Chet qismini olib tashladik. Demak, tepa qismlarini ham olamiz. Endi esa boshqa ranglar bilan o'zgartirib ko'ramiz. Rangni esa chelakcha uskunasi orqali, demak, quyib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, birinchi nuqtamiz kichkina avval ko'rinishda va avval ko'rinishdan biz hozirga chizgan ko'rinishimizga o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni переход deymiz. Ya'ni o'tish jarayonini sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Birinchi ranglarini moslab olamiz. Demak, chelakcha orqali quyib ko'ramiz. Bu rang yoqmasa, boshqa rangni yoki o'zingizga xohlagan yoki och ranglardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Men esa qizil bo'lgani uchun qizildan sal to'qroq bo'lgan rangni tanlab oldim. Demak, shu nuqtada biz to'xtatishimiz kerak, yana Twinga murojaat qilamiz va o'z jarayonini qo'yib berdik. Ko'rishingiz mumkin. Endi esa yashil to'rburchak uskunasiga bosib qo'ydik belgisiga, ya'ni bizga novdani, baylarni ko'rsatib berish kerak bo'ladi. Endi umumiy holatni ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Demak, yoqib oldik barglari bilan. Birinchi nuqtadan to oxirgi nuqtaga kelgunga qadar gulning o'sish jarayonini biz sizlar bilan kuzatdik va test move qilib ko'ramiz. Ya'ni video holatga keltirib ko'ramiz. Biz bu yerda stop komandasini bermadik, shunchaki o'sish jarayonini ko'rsatib berganimiz uchun bu bir vaqtning o'zida takror va takror shu jarayonni ko'rsatib beradi. Stop jarayoni bilan ishlashni men sizlarga o'tgan darslarda ko'rsatib bergan edim. Ya'ni actionga kiramiz va birinchi kadrda to'xtasin degan komandani bersak, bu o'sgandan keyin to'xtab turishi ham mumkin bo'ladi. Demak, gulimiz tayyor. Aziz o'quvchilar, bugungi darslarimiz shulardan iborat edi. Har bir vazifani o'z vaqtida bajarib, kundalik.com saytiga joylashni
unutmang. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz siz bilan 11-sinf jahon tarixidan mavzuyimiz 1991-2017 yillarda Janubiy Sharqiy Osiyo mamlakatlarini gaplashamiz. Demak, bugungi mavzuyimiz juda ham qiziq o'zaro siyosiy jarayonlar bilan bog'liq. Ya'ni o'sha mamlakatlarning iqtisodiyoti, Janubiy Sharqiy Osiyo mamlakatlarini, ularning infrastrukturasi, ularning tuzilishi, ularda bo'layotgan siyosiy jarayonlar, ijtimoiy hayotni biz siz bilan gaplashamiz. Bugungi mavzuyimiz bizga nima beradi? Albatta, siyosiy ongimizni, siyosiy madaniyatimizni va siyosiy fikrlashimizni, dunyoqarashimizni albatta alohida ahamiyat kasb etadi. Shuning uchun umuman O'zbekiston tarixi fani juda ham qiziq, sababi bizda siyosiy ongimiz, siyosiy madaniyatimizni rivojlantirishda nihoyatda, demak, alohida ahamiyat kasb etar ekan. Shuning bilan birgalikda Janubiy Sharqiy Osiyo mamlakatlari. Janubiy Sharqiy Osiyo mamlakatlari rivojlanish darajasini bir-biriga juda yaqin bo'lgan, demak, mamlakatlar o'z ichiga qamrab oladi. Mana bugun biz xaritadan ham ko'rib turibmiz mana shu Janubiy Sharqiy Osiyo mamlakatlarini. Bu mamlakatlar jihatdan o'sha Vietnam mamlakati, Laos mamlakati, Tailand, Malayziya, Sharqiy Timor, Indoneziya, Filippin kabi mamlakatlarni o'z ichiga oladi. Albatta, bu mamlakatlarda 500 milliarddan oshiq aholi yashaydi va bu o'sha dunyoni sivilizatsiyasida, dunyo iqtisodiyotida, dunyodagi eng asosiy bir boshqarilish jihatdan alohida ahamiyat kasb etadigan mamlakatlar qatoriga biz qo'shishimiz mumkin ekan. Taraqqiyotida sotsialistik yo'lni tanlagan Vietnam, Laos, Kambodja 1990-yillarda juda og'ir ahvolda qolganligi va bu yerdagi o'sha siyosiy beqarorlik deymizmi, siyosiy jarayonlarda og'ir ahvolda qolganligini biz kuzatishimiz mumkin ekan. Sharqiy Osiyo mamlakatlari 1980-1990 yillarda Sharqiy Osiyo mamlakatlari barchasida iqtisodiy o'sishning yuqori sur'atlarda kuzatilganligini biz kuzatishimiz mumkin ekan. Ya'ni bu o'sha iqtisodiy jihatda deganimda aksariyat mamlakatlarda iqtisodiyotini rivojlantirishda birinchi bosqich, birinchi palla natijasida ko'rishimiz mumkinki, Xitoy bo'ladimi yoki Vietnam bo'ladimi yoki Laos bo'ladimi yoki Malayziya bo'ladimi, iqtisodiyotini birinchi bosqichida bu tashqaridan investorlarni jalb qilish va tashqaridan investorlarni jalb qilganda ularga investorlarga bir qancha imtiyozlar, preferensiyalar berilishi. Qanday imtiyoz? Tashqaridan investor kelyapti mana shu mamlakatlarga, ya'ni Sharqiy Osiyo mamlakatlariga, bularga bir qancha o'sha imtiyozlar, ya'ni o'sha investorga imtiyoz berilishi, ularga qanaqadir bir o'sha imtiyozlarini qo'llanilishi, qanaqadir soliqlardan ozod etilishi va shunga o'xshagan imtiyozlarni berishi natijasida mamlakatni eng asosiy maqsad mamlakatda yangi ishchi o'rni yaratish va shuning bilan birgalikda aholining daromadini oshirish va shuning bilan birgalikda mamlakatni rivojlantirish. Shuning uchun 1980-1990 yillarda Sharqiy Osiyo mamlakatlarining barchasida iqtisodiyotning yuqori o'sish sur'atlarini kuzatilganligini biz kuzatishimiz mumkin ekan. Bu ularga 1990-yillarning boshidayoq zamonaviy dunyoga jiddiy ta'sirga ega bo'lgan yangi industrial mamlakatlar deb ataluvchi guruhlar qatoridan joy olishga imkon berdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Demak, dunyoda mamlakatlar ikkiga bo'lishimiz mumkin. Agrar davlat bor, agrar industrial davlat bor, industrial davlat bor. Industriya yoki agrar degani o'zi nima degani? Agrar degani ya'ni yer, ya'ni asosan o'sha dehqonchilik, ya'ni yerga alohida e'tibor berilishi yoki industrial deyapti. Zamonaviy yangi industrial mamlakat, ya'ni bu nima degani? Yangi industrial mamlakat degani mamlakatda asosan sanoatning rivojlanishi, mashinasozlik rivojlanishi, kimyo sanoatining rivojlanishi, texnika taraqqiyotining rivojlanishi, mana shu rivojlanish natijasida mamlakat, ya'ni butun dunyoga yangi industrial mamlakat sifatida joy olish ham alohida, demak, mana shu Sharqiy Osiyo mamlakatlarining iqtisodiyotiga ulushiga to'g'ri kelishini biz aziz o'quvchilar ko'rishimiz mumkin ekan. Shuning bilan birgalikda biz Malayziyani o'rganadigan bo'lsak, albatta bu shiddatli iqtisodiy rivojlanish tufayli korrupsiya va mamlakatning shimolida islom fundamentalizmining faollashuvi bilan bog'liq ichki siyosiy inqirozni yengib o'tdi. Albatta, har qanday mamlakat, bu Malayziya bo'ladimi, bu Vietnam bo'ladimi, bu o'sha boshqa mamlakatlar, ya'ni Xitoy bo'ladimi, Yaponiya bo'ladimi, Koreya bo'ladimi, umuman har qanday mamlakat
ma'lum bir o'sha iqtisodiy rivojlanish mamlakatdagi o'sha ma'lum bir bosqichlarni bosib o'tadi. Jumladan Malayziya davlati ham ma'lum bir o'sha shiddatli iqtisodiy rivojlanish tufayli korrupsiya va mamlakat shimolida islom fundamentalizmining faollashishi bilan bog'liq ichki siyosiy inqirozni albatta yengib o'tdi va buning yengib o'tish natijasida 1995-yil aprelda bo'lgan saylovlarda doktor demak Mahathir Muhammad boshchiligidagi Malaya Birlashgan Milliy Partiyasi ishonchli g'alabani qo'lga kiritdi va bu bilan islom fundamentalistlarining hokimiyatga kelishini oldini olganligini demak biz ko'rishimiz mumkin ekan. E'tibor beryapsizmi? Mana bu siyosiy jarayonlarda, mana shu siyosiy jabhalarda, demak mamlakatda mana shu Mahathir Muhammad boshchiligidagi Milliy Partiya demak ishonchli g'alabani qo'lga kiritdi va bu bilan islom fundamentalistlarni hokimiyatga kelishini oldiga olganligi mamlakatni bir muncha o'sha rivojlanishiga alohida ahamiyat kasb etganligini biz aziz o'quvchilar ko'rishimiz mumkin. Bugungi kunda Malayziya mana shu rivojlanish natijasida buni iqtisodiyoti bo'ladimi, buni farmatsevtikasi bo'ladimi, buni tibbiyot sohasi bo'ladimi, biz kuzatib turibmiz. Bugungi kunda Malayziyada o'sha mahsulotlarini dunyoga eksport qilishi, mahsulotlarini butun dunyoga e'tirof etilishi, bugungi kunda ularda o'sha farmatsevtika sohasini kuchli rivojlanishi, tibbiyotni, tabobatni kuchli rivojlanishini biz kuzatishimiz mumkin ekan. Ana endi Indoneziya haqida gapirganda 1990-yillardagi Osiyo inqirozi juda qattiq ta'sirini ko'rsatdi. Bu inqiroz ta'sir ko'rsatish natijasida Indoneziyani ham demak albatta bir chetda qolmaganligini kuzatishimiz mumkin ekan. Iqtisodiy o'sish sur'atlari pasayib ketdi. Bu aholining ommaviy noroziligini keltirib chiqardi. Ya'ni albatta aholining daromadining kamayishi, iqtisodiy o'sishning sur'atining pasayib ketganligi albatta bu o'sha aholining ommaviy noroziligini keltirib chiqarilganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Prezident Suxatro iste'foga chiqishiga majbur bo'ldi va bu paytga kelib mamlakatda islom fundamentalizmini to'liq qamrab oldi. Musulmonlar orasida g'alayonlar, xristianlarning qirg'in qilinishi, mamlakatning turli hududlariga ayirmachilik chiqishlariga boshlanib ketganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Albatta, bu o'sha mamlakatdagi siyosiy beqarorlikni mana shu inqirozning natijasida, iqtisodiy inqirozning natijasida, aholining daromadining kamayishi natijasida mana shunday jarayonlarni kelib chiqqanligini biz kuzatishimiz mumkin ekan. Janubiy Sharqiy Osiyo mintaqasidagi yangi industrial davlatlar haqida gapirganda albatta mana shu 20-asrning ikkinchi yarmi 21-asr boshlarida jadal demak modernizatsiyalash amalga oshirilganligini biz kuzatishimiz mumkin ekan. Bu Janubiy Koreya, Tayvan, Singapur, Gonkong taraqqiyotining yuksak sur'atlarini ta'minlaganligini biz kuzatishimiz mumkin ekan. Demak butun dunyo rivojlanyapti. Butun dunyoda iqtisod rivojlanishi natijasida bugun butun dunyo bugun mana shu mamlakatlarga aholisi intilmoqda. Nimaga? Sababi bu yerda resurs bor, iqtisodiy o'sish bor, bu yerda ish o'rinlar bor, bu yerda yuqori maosh bor va buning natijasida bular ya'ni o'sha 20-asrning ikkinchi yarmi, 21-asr boshlarida jadal demak bular o'sha modernizatsiya, rivojlanish, islohot bosqichidan o'tganligini biz kuzatishimiz mumkin ekan. Bugungi kunda mana shu Janubiy Koreyaning iqtisodiyoti yoki oladigan bo'lsak Singapur deymizmi yoki Tayvan deymizmi yoki Gonkong deymizmi mana bu davlatlardagi iqtisodiy o'sish natijasida taraqqiyotning yuksak sur'atlarini ta'minlanganligi. Demak, bu mamlakatlar Osiyo yo'lbarisi, yangi industrial davlatlar deb atala boshlanganligini biz kuzatishimiz mumkin ekan. Ularda aholining yashash darajasi keskin yaxshilanganligi. Mana bugungi kunda bu mamlakatlarni rivojlanish natijasida yuqori bir natijaga, yuqori bir o'sha pog'onaga o'tganligini biz kuzatishimiz mumkin ekan. Shuning bilan birgalikda mustahkamlash uchun savol va topshiriqlar ham tayyorlab kelganman. Demak, aziz o'quvchilar, birinchi savol: Vyetnamda 1991-yildan boshlangan iqtisodiy islohotlar qanday natijaga olib kelganligi. Bularni atroflicha daftarimizga yozib olamiz. Qo'shimcha internet, qo'shimcha adabiyotlardan foydalangan holatda, demak, keng yoritib daftarimizga yozib boramiz. Ikkinchi savol: Sharqiy Osiyo mamlakatlari rivojlanishining qanday darajasida turibdi? Demak, Sharqiy Osiyo mamlakatlari haqida biz gaplashdik. Sharqiy Osiyo mamlakatlarida ham yanada kengroq ma'lumotlar to'plab daftarimizga yozib olamiz. Uchinchi savol: Janubiy Sharqiy Osiyo mintaqasida yangi industrial davlatlarda sanoatning qaysi sohalarida rivojlanganligini ham
demek qo'shimcha ma'lumotlar sifatida yozib boramiz. Demek mana bugungi kunda biz siz bilan aziz o'quvchilar Janubiy Sharqiy Osiyo mamlakatlaridagi o'sha siyosiy jarayonlar, siyosiy islohotlar, iqtisodiy o'sha asosiy yo'nalishlarni biz siz bilan gaplashdik. Endi hurmatli o'quvchilar mana shularni umumlashtirgan holatda qo'shimcha ma'lumotlardan foydalangan, qo'shimcha adabiyotlardan, internet ma'lumotlaridan foydalanib yanada mavzuni kengroq chuqur tahlil etamiz. Albatta bu mavzularni chuqur o'rganish, chuqur tahlil etish bizga albatta siyosiy ongimiz, siyosiy madaniyatimiz, siyosiy qarashlarimizda alohida ahamiyat kasb etadi va dunyo qarashimiz, fikrlashimizda yanada kengayishiga xizmat qiladi. Shuning uchun aziz o'quvchilar, mana shu ma'lumotlarni hammasini daftarimizga yozib ustozimizga ko'rsatamiz. Keyingi darslarda uchrashguncha aziz o'quvchilar sog' va salomat bo'ling.